misolimizdan birinchi misoldan boshlaymiz. Endi birinchi misollar hammasi oson, ya'ni qoldiqli bo'lishni bitta takrorlab qo'yamiz. O'tib ko'rdik buni. A teng b ko'paygan s plus d ko'rinishdagi misollarimiz, ya'ni bu yerda b'imiz d'dan katta bo'lishi kerak, ishoramiz nima bo'lishi kerak? Plus bo'lishi kerak. Endi nima aytdik? Bo'lgandek qoldiqlarni toping birdan nechinchi misolgacha. Xo'p, 7 buni bo'lib topalasam. Xo'sh. Mana bittasi tushunmayotgan bo'lishi mumkin. Xo'p, 4-chi misolimiz sal boshqacharoq. Xo'p. 125 ta deyapti. Qanaqadir songa bo'lsang deyapti. Nima? 15 ga teng. Qoldiq necha deyapti? 5 deyapti. Hop, buni topishimiz uchun nima ish qilamiz? 125 dan 5 ta ayiramiz. 120. 120 ni nechaga bo'lamiz? 15 ga bo'lamiz. Cho'qimiz 8 degan cho'qimiz kelib chiqadi. Hop, 5 ham, 6 ham. Hop, 7 ham xuddi shunaqa misol. Hop, 8-inchimiz. 8-chi misolga qarasangiz, hop, agar bo'luvchi 15 ga bo'linma 17 ga qoldiq 5 4 ga teng bo'lsa, bo'linuvchini toping deyapti. Demak, bo'luvchi, demak qanaqadir sonni 15 ga bo'lsangiz, nima deyapti? 17 chiqar ekanda, 4 qoldiq qolar ekan. Hop, buni topish uchun qoldiqli bo'lish formulasiga qo'ysangiz, x teng 17 ni 15 ga ko'paytirib, nechini qo'shamiz? 4 qo'shib qo'yamiz. Endi 17 bilan 15 ni undan almashib qoldi bu yerda. Qo'shib qo'ysangiz bo'ldi, chiqadi javobingiz. Hop, keyingisi ham shunaqa, keyingisi ham shunaqa. Hop, endi 11-dan boshlab qarasangiz, 11-misoldan hop, qoldiqli bo'lishni ifodalaydimi, ularni izohlang deyapti. Demak, e'tibor bersangiz 48 teng 13 ko'paygan 3 plus 9 deyapti. Qoldiqli bo'lishni ifodalaymi bu? Albatta, chunki bumiz bundan katta, ishoramiz ham nima turibdi? Plus turibdi. Qoldiqli bo'lishni ifodalaydi. Keyingilarni ham xuddi shu tartibda tahlil qilib chiqasiz. O'rta plus bo'lishi kerak. Hop, misol uchun qarasangiz, mana bu yerda 15-misolni qarab qo'ysak bo'lsangiz. 15-misol. 15-misolda nima deyapti? 121 teng 8 ko'paytirilgan 14 plus 9. Xo'p, qoldiqli bo'lishni ifodalaydimi shu? Yo'q, nimaga? Chunki o'rta plus to'g'ri. Lekin bunimizdan nima katta? Ya'ni qoldiq bo'luvchidan katta bo'lib qolyapti. Mana b'imiz d'dan kichkina mana qoldiqni. Shuning uchun bunimiz qoldiqli bo'lishni ifodalamaydi. Plus bo'lgan taqdirda ham. Endi qarang, 17-ni qaraymiz. 17da nima deyapti? 160. Xo'p, 17-misolimizga qarasangiz, 17-misolimizda nima deyapti? 160 teng deyapti. 12 ko'paytirilgan 14 minus 8 deyapti. Xo'p, nimaga bu qoldiqli bo'lishni ifodalamaydi? Chunki mana bu minus. To'g'rimi? Bunimiz bo'luvchimiz qoldiqdan katta bo'lishi mumkin. Lekin minusligi uchun qoldiqli bo'lish bo'la olmaydi. Shuning uchun 17 ni olamiz. Qolganlarni ham shunaqa qilib chiqamiz. Hop, 21-misoldan boshlab misollarimiz boshlanyapti. 21da nima deyapti? 21 qarayapmiz. 11, 13, 21, hop, 25, 29. 6 ga bo'lgandek qoldiq top deyapti. Buning uchun har bir ko'paytirish uchun har birini 6 ga bo'lib chiqamiz. 11 dan 6 ga bo'lsa 5, 13 dan 6 ga bo'lsa 1, 21 dan 6 ga bo'lsa 3, qoldiqlarni yozyapman, e'tibor bersiz. 25 dan 6 ga bo'lsam 1 qoldiq. 29 dan 6 ga bo'lsam 5 qoldiq. Endi hammasini nima qilib chiqyapman? Ko'paytirib chiqsam 75. Endi 75 ni 6 ga bo'lamiz. 75 ni 6 ga bo'lsam qoldiq necha? 3 qoldiq qoladi. Demak, shunaqa yechamiz. Qolganlarni ham xo'sh. Misol uchun 23 ni ko'rayotgan bo'lsak, qolgan hammasi xuddi shunaqa. Har birini alohida bo'lib chiqasiz. Misol uchun 23 ni olamiz. Mana 12 ko'paygan 32 ko'paygan 19 ko'paygan 47 ko'paygan 53. Nechiga? 10 ga bo'lgandek qoldiq topdi. Demak, nima ish qilamiz? 12 ni 10 ga bo'lsam 2 qoldiq. 32 ni 10 ga bo'lsam 2 qoldiq. 19 ni 10 ga bo'lsam 2 qoldiq.
47 ni 10 ga bo'lsam 7 qoldi, 53 ni 10 ga bo'lsam 3 qoldi. Xo'p, endi hammasini ko'paytirib chiqayotmaymiz bu yerda. Qarang, mana bularni ko'paytiramiz. Ko'paytirsam 36 mi? Endi mana ikkovini ko'paytiramiz. 21. Endi yana 10 ga bo'lib chiqaman har birini. Yana har birini 10 ga bo'lib chiqsam, 36 ni 10 ga bo'lsam 6, 21 ni 10 ga bo'lsam 1. Demak, hisoblasam nima chiqadi? 6. Endi siz bilan gaplashdik qoldiqli bo'lishda. 6 ni 10 ga bo'lsam, qoldiq nima chiqadi? 6 ni o'zi chiqadi. Ya'ni kichkina sonning o'zi chiqadi. Qolganlar o'z bitta ishlab ko'rasiz. 27-misolimizga qarayapmiz. 27-misolimiz. 27-misolimizda 22 ning ikkinchisi ko'paytirilgan 25 ning nechinchisi? 3-chisini 6 ga bo'lganda qoldiq top deyapti. Endi nima ish qilamiz? Bu yerda darajalarga e'tibor bermaymiz-da. Nima qilamiz? 22 ni 6 ga bo'lamiz. 22 ni 6 ga bo'lsam, qoldig'ini yozishim kerak edi hozir. 22 ni 6 ga bo'lsam, qoldiq 4. 25 ni 6 ga bo'lsam, qoldiq 1. Bu kvadrati 3. Demak, buni ko'paytirib yuborsam 16 1. Ko'paytiramiz 16. 16 ni 6 ga bo'lamiz. Necha chiqadi? 4 degan javob chiqadi. 4 qoldi. Xo'p, keyingi misollarimiz ham xuddi shu tartibda. 28-misolimizda qanaqa qilamiz? 45 ning kvadrati 33 ning 3-chisi. Buni 7 ga bo'lganda qoldi. Demak, 45 ni 7 ga bo'lsa 3 qoldi. Mana 3 ning kvadrati. 33 ni 7 ga bo'lsa 28 va 5 mi? 3. Demak, 3 ning kvadrati 9, 5 ning kubi 125 bo'lyapti. Yana 5 ga bo'lib yuborsam 9, 7 ga bo'lamiz. Uzr. 7 ga bo'lsam 2 qoldi. 7 ga bo'lsam necha ko'ramiz? Hop, 125 ni 7 ga bo'lsam necha qoldi? 6 qoldi chiqadi. Endi ko'paytirib olishdan mana ko'pga ko'tarib, endi ko'paytirib olsam necha chiqadi? 12. 7 ga bo'lsam qoldi necha chiqadi? 5 degan javobimiz kelib chiqadi. Bu yerdagilar ishlab ko'rasangiz. Endi 30 da sizda boshqacharoq misol bor. Nima? 29 ko'paytirilgan 41 ning kubini nechiga? 11 ga bo'lganda qoldiq deyapti. Demak, 29 ni 11 ga bo'lsam 7 qoldi. 41 ni 11 ga bo'lsam qoldiq 33 8, to'g'rimi? Endi kubi. Endi 56 mi? 56 ning kubi 11 ga bo'lyapmiz. Endi 56 ni 11 ga bo'lsam 5 da ko'ramiz, 1 chiqami qoldi. Demak, 1 ning kubi 1. Demak, 1 ni 11 ga bo'lsangiz, kichkina sonni katta songa bo'lsangiz, qoldiq 1 ning o'zi kelib chiqadi. 30-savolimiz javob 1. Xo'p. 31. 31 ga e'tibor beramiz. 31 ga qaraysiz, sonni 10 ga bo'lganda 7 qoldi qoladi. Bu sonni 5 ga bo'lganda qoldi qoldi. Sizga mavzuda aytib o'tdikki, ma'lum bir sonni o'zidan shu sondan katta songa bo'lsangiz, o'zidan katta songa bo'lsangiz, misol uchun x kichkina b dan o'zidan katta songa bo'lsangiz, natural sonni o'zidan katta songa, natural songa bo'lsangiz, nima chiqadi? Qoldiq. O'sha sonni o'zi chiqadi, qoldiq. Mana shu narsani esingizdan chiqarmang. Misol uchun sonni 10 ga bo'lganida, deyapti, qanaqadir sonni 10 ga bo'lsak, qoldiq nima chiqadi deyapti? 7 chiqadi deyapti. Endi shu sonni deyapti 5 ga bo'lganida qoldiq nima bo'ladi deyapti. Xo'p, topishimiz uchun nima ish qilamiz desiz? Demak, o'sha sonning o'zi necha ekan? X teng 7 deb olamizmi? Tepadagi qoidaga ko'ra. Xo'p, demak, 7 ni 5 ga bo'lsam qoldiq necha chiqadi? 2 chiqadi. Demak, javobimiz 2 ekan. Xo'p. 32. 32-misolimizga qarayapmiz. Xo'p, sonni 18 ga 15 qoldi qoladi. Xo'p, nechini 18 ga bo'lsam 15 qoldi qolar ekanda, shu sonni nechiga bo'lganda? 6 ga bo'lganda qoldiq top deyapti. Demak, o'sha sonimda o'zi 15 mi? Endi 15 ni 6 ga bo'lsam qoldiq necha qoladi? 3 degan javob qoladi. Xo'p. Keyingi misolimiz, misol uchun 37 ga qarayotgan bo'lsak, 37-misolimiz sonni deyapti.
30 ga bo'lganda deyapti. Qoldiq nima chiqadi? 20 chiqadi. Endi to'ra sonini 15 ga bo'lganda qoldiq top deyapti. To'ra sonini 15 ga bo'lganda qoldiq top deyapti. Xo'p, buni topish uchun a sonimizni nechiligini bilamiz biz, 20 ligini bilamiz. Endi to'ra degani uchun nima qilamiz? 4 ko'paygan 20. Endi 15 ga bo'lishimiz kerak. 80 mi? Xo'p, 15 ga bo'lsangiz, 5 ta ko'rsangiz 75 u, necha qoldi? 5 qoldiq chiqyapti. Endi xuddi shunaqa hamma misollarini oson. Xo'p, 41-misolga qarab qo'yamiz bitta. Xo'p, 41-misolimiz. 41-misolimiz ikkita sonni 7 ga bo'lganda mos ravishda 3 va 5 qoladi deyapti. Ikkita sonni misol uchun a, b sonni nechiga? 7 ga bo'lganda mos ravishda nechiga? 3 bilan 5 qolar ekan. Endi shu sonlarni ko'paytmasni 7 ga bo'lganda qoldiq soat so'rayapti. Demak, a ko'paygan b ni 7 ga bo'lganda qoldiq so'rayapti bizdan. Xo'p, nima ish qilamiz? O'sha a soningiz 3 ga teng, b soningiz nechiga teng? 5 ga teng. Demak, ko'paytmas 15. Endi 15 ni 7 ga bo'lganda qoldiq nima chiqyapti? 1 degan javob kelib chiqyapti. Keyingisi buni bilasiz, buni ham ishlaysiz. Xo'p, 44-misolga qarab qo'yamiz. 44-misolimizda nima deyapti? 2 sonni 10 ga bo'lganda mos ravishda a bilan b sonni nechiga? 10 ga bo'lganda mos ravishda 6 bilan nechi? 9. Bu sonlarning kvadratlar yig'indisini 10 ga bo'lganda, ya'ni a ning kvadrati plus b ning kvadratini 10 ga bo'lganda qoldiq toping deyapti. Demak, a soningiz 6, demak 6 ning kvadrati plus b soningiz 9, 9 ning kvadrati 36 plus 81. Qo'shib yuborsam 117 ni 10 ga bo'lganingizda qoldiq ne chiqadi? 7 degan javobimiz kelib chiqadi. Kvadrati, kubi, ha? Mana shularda shunaqangi. Xo'p, kublar yig'indisi turibdi. 47 ni ko'rsatib beraymi? 47-misol. 47 da 2 sonni 7 ga bo'lganda mos ravishda 2 va 4 qoldi qoladi. Bu sonlarning kublar yig'indisi deyapti. 2 sonni 7 ga bo'lganda a va b soningizda 7 ga bo'lganda necha qolar ekan? 2 bilan 4 qolar ekan. Endi bu sonni kublar yig'indisini, ya'ni a kub plus b kubni nechiga? 7 ga bo'lganda qoldi. Demak, 2 ning kubi plus 4 ning kubi. Xo'p, 2 ning kubi 8, 4 ning kubi 64. Qo'shib yuborsam 72. Endi 72 ni 7 ga bo'lsam, qoldiq ne chiqadi? 2 qoldiq kelib chiqadi. Bu yerda shunday misollar, tamom. Xo'p, buni ham yechamiz. Keyingisini ham yechamiz. Xo'p, bu son yig'indisi 11 ga bo'lganda ekan. Xo'p, 51-misoldan qarayapmiz. 51-misolda nima deyapti? 51-misolda 12, 38, 77 sonlarni har biri birdan katta qanday natural songa bo'lganda qoldiq bir xil bo'ladi. Endi buni misolda nima ish qilamiz? Ketma-ketlik qoidasi bor, qarayapmiz. 7 dan 12 ni ayiramiz, 77 dan 12 ni ayiramiz. 65, 77 dan 38 da ayirib tashlaymiz. Xo'p, ne chiqadi? 38 a. Ayirib tashlasam, necha chiqadi? 39 chiqadi. Endi 65 bilan 39 ga nima topamiz desangiz, 65 bilan 39 ga e kubi topamiz. Ikkalasini 13 ga bo'linamiz. 5 u 3 1. Demak, e kubimiz nechiga teng? 13. Endi qarang. 12 ni 13 ga bo'lsangiz ham 12 qoldiq. 38 ni 13 ga bo'lsangiz ham 12 qoldiq. 77 ni 13 ga bo'lsangiz ham 12 qoldiq qolyapti. Demak, shu soningiz nechiga teng ekan? 13 ga teng ekan. Bu yerda misollar shunaqangi. 52-misolimiz. 52-misolimizda nima ketyapti? 52 da 24, 57, xo'p, 79. Xo'p, buni ham qanaqadir songa bo'lganda qoldiq bir xil bo'lsin deyapti. Demak, 79 da ayiramiz 24 teng ne chiqadi? 60 55. Xo'p, 79 dan ayiramiz 57 ni.
ayirib yuborsangiz 22. Endi 55 bilan 22 ga e kub b topayotgan bo'lsangiz ne chiqadi? 11 chiqadi. Ana. Endi 24 ni 11 ga bo'lsam 2 qoldiq. 57 ni 11 ga bo'lsam 2 qoldiq. 79 ni 11 ga bo'lsangiz 2 qoldi. Demak, o'sha soningiz necha ekan? 11 ekan. Ana. Xo'p. 53-chi misol. Yaxshilab tushunmang mana misollar. 107 84 hop 153. Hop, sonlar har qanday bu yo'q tushunasiz savol ekan. Demak, nima ish qilamiz? 153 dan 107 ni ayiramiz. Teng necha chiqadi? Hop, 36 mi? 153 dan ayiramiz 84. Necha chiqadi? Hop. 69. 69 chiqadi. Xo'p, endi aldaganimiz yo'q. 153 dan to'g'risam 9, 6. 46 ekan. 46 ekan, uzr. 46 ekan. Endi bunga nima topamiz? Kub b topayotgan bo'lsak, 46 bilan 60 23 da, to'g'ri? 23. Ana. O'sha soningiz necha ekan? 23 ga teng. Endi ruchkamizda o'zim chiroyli yozaman. Xo'p. Keyingi misolimizni endi o'zingiz ishlab chiqasiz, keyingisini ham o'zingiz ishlab chiqasiz. Endi yangi mavzuga o'tyapmiz. Ifodaning oxirgi raqam mavzusida sizda muammo bo'lishi mumkin emas, chunki misollarimiz oson. Misol uchun 56-misolimizda qarasangiz 36 ko'paygan 57. Oxirgi raqamini top deyapti. Demak, oxirgi raqamni nima qilamiz? Oxirini shuni ko'paytirib qo'yamiz. Qanaqangi 2 bilan tugayotgan son 6 kere 7 42, 42 ni 2sini olib qo'yamiz. Xo'p, uchtalilarda ham shunaqa. Misol uchun 59 ga qarayotgan bo'lsak, xo'p, 13, 27, 39. Xo'p, nima ish qilamiz? 3 kere 7 21 biri, 1 kere 9 9. Qanaqa son bilan? 9 bilan tugayotgan son ekan. Xo'p, 60-misolimiz. 60-misolimizda nima deyapti? 12, 13, 14 plus 15, 16, 17. Xo'p, buni yechish uchun mana 16. Xo'p, 3 kere 2 6, 6 kere 4 24. Ya'ni qanaqadir 4 bilan tugayotgan son plus 5 kere 6 30 0, 0 kere 7 0. Qanaqadir 0 bilan tugayotgan son. Endi bir-biriga qo'shib qo'ysam, qanaqadir 4 bilan tugayotgan son kelib chiqyapti. Xo'p, 62-misolimiz. 62-misolimizda 16, 18, 12 minus 7 ko'paytirilgan 5 ko'paygan 13. Xo'p, 6 kere 8 48, 8i, 8 kere 2 16 ni 6si. Xo'p, 5 kere 7 35 ni 5i, 5 kere 3 15 ni 5i. Demak, nima ketyapti? 6 bilan tugayotgan sondan ayiryapmiz. 5 bilan tugayotgan son. Javobimiz 1 bilan tugayotgan son kelib chiqyapti. Bu yerda 65 gacha o'tdi, shunaqa ekan. Xo'p, 66-misollarimizdan boshlab endi qoidalarga to'g'ri kelib qolyapti. 66 da bitta ko'rsa, bitta ikkitasi ko'rsa, hammasi ikkilik ekan. Demak, nima qilyapti? 2 ning 101-darajasi. Endi darajasi 2 bo'lsa nima qilardik? Oxirgi raqam 2 bo'lsa, darajasini 4 ga bo'lardik. Demak, 4 ga bo'lib yuborsam 250 ko'rib o'ryapman biruvda. Tushunib olasizmi? 1000. Ayirib yuborsam qoldi nima chiqadi? 1 chiqadi. Demak, berilgan sonni yozib, 2 ni yozib, darajaga mana nimani yozaman? Qoldiqni yozaman. Javob nima chiqadi? 2 degan javob chiqadi. Xo'p, keyingisi, misol uchun 69 ni qarayapmiz. 69 da nima bo'lyapti? 1402, 512. Demak, oxirgi raqam 2 mi? Nima ish qilamiz? 512 ni nechiga bo'laman? 4 ga bo'laman. 4 ga bo'lib yuborsam nima chiqadi? 128 da ko'rsam
512 chiqadi. Javob nima chiqadi? 0 bo'lyapti. Xo'p, bu deganimiz nima degani? 0 yozaman darajasi? Yo'q, sizga o'rgatganimizda aytdik, agar qoldiq 0 chiqayotgan bo'lsa, darajaga 4-darajani yozasiz. Ikkinchi 4-si 16. Demak, misolimiz necha bilan tugar ekan? 6 bilan tugar ekan. Keyingi misollarimizda 3lik. Xo'p, misol uchun 71-misolda olayotgan bo'lsangiz, 3ning 180-darajasi. Demak, 3 darajasini 180 nima qilamiz? 4 ga bo'laman, albatta. 4 ga bo'lsam, necha 45 da ko'rib olsam, mana 180 bo'lyapti. 45 da ko'ryapsiz. 0. Qoldiq 0 chiqib qoldimi? Nima qilamiz? 3ning 0-darajasi. Shuni olib ketamizmi? Yo'q, o'tlamaymiz. Qarayapsiz. 3ning 4-sida olib ketamiz. 0 chiqsa 4-daraja olamiz. 3 4-si 81, ya'ni 1 bilan tugar ekan. Uchliklarda shunaqa misol uchun 73 ni ham bitta ko'rib qo'yaylik. Mana 73. 73da 523 ning 11-darajasi. Xo'p, bu degani nima degani? Oxirgi raqam 3 mi? Demak, 11 nechiga bo'laman? 4 ga bo'laman. 11 4 ga bo'lib olsam, 2 ta ko'rsam 8, qoldiq 3 chiqyapti. Xo'p, bizga qoldiq 3 chiqsa, 3ning nechinchisi? 3-si deb olamiz. Bu degan 27 ga teng. Mana oxirgi raqam necha ekan? 7 ekan. Xo'p, endi to'rtliklarda siz bilan qoidasini ko'rdik. To'rtliklarda agar tog' daraja bo'lsa bunaqangi, jub daraja bo'lsa bunaqangi. 75 ko'rak, misol uchun 4567-si. 4 darajasida bir narsaga bo'lmasdik, darajaga qarardik. Daraja qanasi? 90. Agar 90 bo'lsa 4 bilan tugardi. Xo'p, 74 ni ham bitta ko'rib qo'yaylik mana. 4 ning nechinchisi? 1000-darajasi. Daraja qanasi? Jubson. Demak, daraja jubson bo'lsa, nima? 6 bilan tugar edi. Endi 5 6. Endi 76 ga qarayotgan bo'lsangiz, 5 ning 2222-si. 5 oltin raqam dediga qana daraja bo'lgan taqdirda ham 5 bilan 77. Xo'p, 6 ning 1234-si. Buni ham farqi yo'q. 6 oltin raqam bo'lgani uchun baribir darajasini ahamiyati tog'i jub hech nimaga bo'lmaymiz. Endi 7 ga qarayapmiz. 7da 78-misolimizda 7da ham shunaqa edi. Demak, 1026 agar oxirgi raqami 2 3 7 8 bilan tugayotgan bo'lsa, darajasi nimaga bo'lardik? 4 ga bo'lardi. Demak, 4 ga bo'lib olsak nechta ko'ramiz? 506 ko'raymi? 506 ko'rsam 1024 bo'ladi. Qoldiq 2 chiqadi. Qoldiq 2 chiqsa nima deb olamiz? 7 ni yozaman-da, darajasiga 2 yozib qo'yaman. Demak, qoldig'imiz necha? 9. Oxirgi raqam qoldiq deyman, oxirgi raqam. Xo'p, bu yerda 7 niki shunaqangi 8. Xo'p, 8nikida qanaqangi ketdik? 8-imizda 82-misolimizda qarayapmiz. 82-misolimizda 8 ning 12-sida endi oxirgi raqam 8 bo'lgandan keyin 2 3 7 8 yana bitta qaytaryapman. Darajasini nechiga bo'lasiz? 4 ga bo'lasizda qoldiqqa qaraysiz. 3 ta ko'rsangiz 12 0. Endi qoldiq 0 chiqib qolsa nima qilamiz? 8 yoz, darajasiga 4 yozasiz. 8 4-darajasi degan 8 ko'paygan 8 ko'paygan 8 ko'paygan 8. Ko'paytirsa 64 4 32 ning 2si 16 ning 6. Demak, qanaqasi omili? 6 bilan tugar ekan. 8 degan tushunarli, bemalol ishlab chiqasiz. Hop, bu yerda 86-misolga bitta qarab qo'yinglar. 86-misol. 86-misolimizda nima deyapti? 9 ning 999-si deyapti. Endi 9 bilan 4 darajasi bir xil. Tog' daraja, jub darajaga qaraylik. 9 ni tog' darajasi bo'lyapti. Nima bilan tugaydi? 9 bilan tugar ekan. Hop, 88 jub darajasi bo'lsa necha bilan tugaydi? 1 bilan tugaydi. Mana keyingi misolimiz shunaqa ekan. 30-daraja 1 bilan tugaydi. Hop, 16 men aytdim, ko'rinishi vahimali misol. Qani 16 26 36 46 56. Demak, 6 bilan tugagandan keyin 6 raqami, demak 6 bilan tugar ekan. 89 da nima qilasiz? Qani 34 ning 43-si plus 43 ning 34-si. Xo'p, nima ish qilamiz? Demak, 4 bilan tugagandan keyin darajaga qaraymiz.
darajasi tog'mi? Demak, nima bilan tugaydigan son ekanmi? 4 bilan tugaydigan son. Plus endi 3 bilan tugayapti, darajasi 34. Nima qilamiz 3 bilan tugasa? 34 ni nechiga? 4 ga bo'lardik. 8 ta ko'ramiz. 32 qoldi 2. Demak, 3 ning ikkinchisini deb olamiz. Demak, 4 bilan tugayotgan songa qo'shyapmiz nimani? 9 bilan tugayotgan sonni qo'shib yuborsam ne chiqadi? 13, ya'ni 3 bilan tugayotgan son kelib chiqar ekan. Bittani shunaqa bitta ishlab ko'rasiz bularni. Qo'ydasiga qo'yib qo'yib, hammasini ishlab beravermang. Xo'p, mana bu yerda 95-misol bor ekan. Hop, sal ko'rinishi boshqacharoq sizga. 4 ko'paygan 3 ning 21-si plus 79 97-darajasi plus 7 ekan. Xo'p, 4 ko'paytirilgan 3 ning 21-si bu degani qanaqadir 3 bilan tugayotgan son darajasini 4 ga bo'lyapman. To'g'rimi? 3 bilan tugagandan keyin darajasini 4 ga bo'laman. 4 ga bo'lsam 1 qoldi, mana o'sha 1 ni yozyapman. Plus endi mana unimizda 79 9 ning qanaqa darajasi? Tog' darajasimi? Demak 9 bilan tugayotgan son ekan. Plus 7. Endi buni hisoblasam 4 ko'paytirilgan bu yerda qanaqa son chiqyapti? 12 qanaqadir 2 bilan tugayotgan son qolsa ichida plus 7. Endi 4 ni 2 ga ko'paytirib yuborsam qanaqadir 8 bilan tugayotgan songa 7 ni qo'shyapsiz. Mana oxirgi raqamga oxirgi raqamni qo'shib qo'ysangiz 15 ni 5i 5 bilan tugayotgan son hosil bo'ladi. 96-misolimiz. 96-misolimizga e'tibor bersangiz 1 ko'paygan 2 ko'paygan 3 ko'paytirilgan va hokazo 41 gacha ko'paytirma ekan. Minus keyingisidachi 1 ko'paygan 3 5 va hokazo 41. Endi birinchisida bilan ikkinchisini farqi nima? Bu degan 1 dan boshlab 41 gacha sonlar ko'paytirmas. Ya'ni 1 ni 2 ga ko'paytirsam, mana 1 ko'paygan 2 ko'paygan 3 ko'paygan 4 ko'paygan 5 va hokazo mana 41. 1 ni 2 ga ko'paytirsam 2, 2 ni 3 ga ko'paytirsam 6, 6 ni 4 ga ko'paytirsangiz 24, 24 ni 4 ni 5 ga ko'paytirsam 0, 120. Ya'ni 0 bilan tugagandan keyin oxiriga ko'paytirib ketsam, baribir nima bilan? 0 bilan tugayotgan son chiqadi. Endi qarang keyingisida 1 3 5 7 9 11 va hokazo hamma tog' sonlar. Endi buni ko'paytirsangiz 3, ko'paytirsangiz 5, yana ko'paytirsangiz 5, bunga ko'paytirsangiz 5, demak 5 5 bilan ketaveryapti mana. Xo'p, endi bizda nima hosil bo'lib qolyapti? Qanaqadir 0 bilan tugayotgan sondan ayiryapmiz 5 bilan tugayotgan son. Xo'p, demak ayirib yuborsam nechi? 5 bilan tugayotgan. Chunki bundan oldida qanaqadir son bor. Bitta olib bersam ne chiqadi? 10 bo'lib qoladi. Undan 5 ta ayrsam 5 bilan tugayotgan son kelib chiqadi. Xo'p, keyingi misolimiz 99-misol. Chunki qolgan hammasi o'xshash. Buni yechib qo'ysangiz bo'laveradi o'zingiz ozgina. Xo'p, 2 3 xo'p 4 5 6 7 sonlariga bo'lganda 1 qoldi qoladigan. 1 qoldi qoladigan. Nimani shu sonlarga bo'lsangiz 1 qoldi qoladigan 3 xonali son deyapti. Demak, biz bu yerda nima ish qilamiz? Bu yerda mana 2 ni birinchisi, 3 ni birinchisi, 2 ni ikkinchisi hammasini ko'paytiruvchiga ajratilgan holat. 2 ni birinchisi, 3 ni birinchisi, mana 7 ni birinchisi. Eng katta darajalini olamiz. 2 ni ikkinchisini olyapman. Xo'p, 3 ni birinchisini olyapman, 5 ni birinchisini olyapman, 7 ni birinchisini olyapman. Endi ko'paytirsam 4, xo'p 21. Xo'p, 21 ni nechaga ko'paytiraman? 20 ga. 21 ni 20 ga ko'paytirsam chiqadi 420 chiqadi. Bitta soningiz 420 chiqdi. Ya'ni shularga bo'linadi-da. 2 ga ham, 3 ga ham, 4 ga ham, 5 ga ham, 6 ga ham, 7 ga ham bo'linadi. Endi buni yana 3 xonali degani 2 ga ko'paytirsam 820 chiqadi, 840 chiqadi. 840 chiqadi. Endi bizda 1 qoldi qolsin deyapti. Demak, shularga 1 ni qo'shib qo'ysam 421 841. Mana shu sonlaringiz. Bo'ldi. Xo'sh, keyingisi. Keyingi misolimizga qarasangiz 100-si. Xo'p, 4 ga 5 ga 6 ga 9 ga bo'lganda qoldi. Bir xil bo'ladigan 100 dan katta eng kichik natural sonni toping deyapti. Demak, 100-misolimizda xo'p 4 ga ham 5 ga ham 6 ga ham 9 ga ham bo'lasin deyapti. Demak, 2 5 ni birinchisi, 2 ni birinchisi, 3 ni birinchisi, 3 ni ikkinchisi. Demak, nimani olyapmiz? 2 ni ikkinchisini olyapmiz.
uchda ham ikkinchisini olyapmiz, 5da birinchisini olyapmiz. Ko'paytiryapman. Xo'p, 4 ko'paygan 9 ko'paygan 5. Ko'paytirib yuborsam 180 mi? Ha, endi 180 4ga ham 5ga ham 6ga ham 9ga ham bo'linadi. Endi bir xil bo'lganda qoldiqlar bir xil bo'ladigan 100 dan katta eng kichik natural son. Demak 100 dan katta eng kichik natural sonimiz qoldig'i deyapti-yu. 81 qilib qo'ysak mana. 181 qilsam mana 4 ga bo'lgan 5 ga ham 6 ga ham 9 ga ham bo'lganda qoldiq 1 chiqadi. Demak shu soningiz 181 ekan.